Assalomu alaykum. Bugun muhtasham san'at saroyimiz zaliga tashrif buyurgan 4200 ta faqat meni ko'rgan kelgan muxlislar. Video chiqadi. Meni mana shuni shoyxona o'ynadi. Assalomu alaykum. Bugun tomoshaga kela olmasdan meni oynang jahon orqali tomosha qilayotgan 33 million mening sodiq muxlislarim. Ey, videochira, kallamdan tippasini olinglar, mana shu yerda olinglar. Yer yuzida 65 million ta o'zbek bor ekan. Shundan ham Qozog'iston, Qirg'iziston, Tojikiston, Turkmanistonni 15% ni o'zbeklar tashkil qilar ekan. Qolgan endi mana Iron, Turkiya yoki Afg'oniston, qolgan davlatlar. Xullas kalom. Assalomu alaykum. 65 million faqat meni ko'rayotgan o'zbeklar. Assalomu alaykum. Qomadi. Video chiqadi. Qomadi. Meni faqat ko'zimni o'ynardi. Assalomu alaykum yer shari. Keyin ina planetalari. Bunaqa emasda dada. Ha, o'zing boshladingku. Ya, men buni aytmayapman, menim quravering. Ha. Qachon biz chiqib shu konsertda, shu zalda konsert boshlasak, faqat biz salom beramiz. Bu o'tirganlarni salomimizga ahlik oladi. Na o'zlari salom beradi. Ha, nima qilsin? Qarsaklar bilan mana chiroyli olqishlab turib ko'ramizmi? Nima qilsin? Yo, har qaysi bir martadan kelib, "Va alaykum assalom, va alaykum assalom." Hali ko'p chiqsinmi? Ya, ja unaqa bo'lmasa ham, mana o'qituvchilar darsga kirganda, "Hurmat!" deganda hamma jo'r bo'lib, "Assalomu alaykum" dedi-ku. Dedi. Shuna qilsin, bir san'at olamiga yangilik kirgizaylik. Menga ham yoqib qoldi lekin. Ha, o'rtoqlar, kelinglar, yigit kishining so'zi singuncha, to'rt turnali buqani bo'yni sinsin. Shunday bo'lsin. Yaqinda buni bir opa duxini sindirib ketdi. Rostdan. Endi sizlar so'zini sindirmangizlar. Rostdan. Agar so'zini sindirsangiz, bu bola sinib qoladi, keyin menga ham siniq bola umuman keragi yo'q. Bir repetitsiya qilib ko'raylik shuni, a? Men salom beraman, sen hurmat deysan, sizlar assalomu alaykum deysiz. Davay, ketdi. Assalomu alaykum aziz muxlislar. Hurmat! Ya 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 ya. Qo'limga ko'tarsa vaqtim ketadi-ku. O'shanday bo'lyapti. Yo, jonroq, jonroq. Assalomu alaykum. Hurmat! Assalomu alaykum. Yana ozgina yetmayapti. 50 gram yetmayapti. 50 gram yetmayapti. Shu ko'mi qolib ketyaptilar. Yana ham jonroq hammamiz balkon. Hammamiz birga. Assalomu alaykum. Hurmat! Rahmat. Bo'ladimi? Maza qildim, rahmat. Mana boshqachada. Boshqacha bo'ldi. Maza qildim. Mana shuni endi an'anaga kirgizishimiz kerak. To'g'ri aytyapti. Vey, konsertga kelishga maktabga borgandek gap. To'ppa to'g'ri. Maktabga borsangiz, bilim olib qaytasiz. Konsertga tomoshaga kelsangiz, ma'naviy oziq olib ketasiz. To'g'rimi? To'ppa to'g'ri. A biz ham sizlarni kuldiraylik deb oylab, yillab tayyorgarlik ko'ramiz. O'qituvchilar kechqurun uxlamasin, Kalisbek yozsa, biz ssenariy yozamiz, sizlarni kuldiraylik deb. Ha? Demak, biz 5-6 oy tomoshaga tayyorgarlik ko'ryapmizmi? Sizlar ham 2 kunlik tomoshaga tayyor bo'lib kelishlaringiz kerak. Oldinroq kelib o'tirishlaringiz kerak. San'atkor chiqmasa qarsak chalib kutishlaringiz kerak. San'atkordan keyin mehmonlar kirmasligi kerak. Ana qarang. Ataylab 7 dan 15 daqiqa o'tkazib boshladik. Ahvolni qarang. Hali mana kirib kechib ketishdi. Oka. Okajon. Buyoqdan kelinglar. Buyoqdan keling. Ha. Buyoqdan keling, buyoqdan keling, buyoqdan keling. Ha, keling, buyoqdan keling. Qo'llarda bilet ham bor, qarang. Joyini topilmayaptimi? Nima qilyapti bu odam? Buyoqdan keling. O'tinglar. Yo. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Sog'ingiz yaxshimi? Kayfiyatingiz yaxshimi? Nima kechib kelyapsiz akajon? Nimaga? Nima uchun sabab ham kechib kelishingiz bugun? Yangangizni kutib qoldingiz. Ha, yangamga nima kelyapsiz bo'lmasmidi o'zingiz? Yo'q, yangamni hozir kirib keldim. Yangam juda tartibli ekan. Siz kechib kelyapsiz aka. Qarang-da, ey, Hojiboy, Tojiboy sizni tartibga chaqirmadim, o'lib ketdi shu odam.
Biz hem öldü gidelim mi? Biz erdin öldürmekçi biz. Endi sizler ne yapmaksınız? Bulgarlar yok. Nima deyapti? Tusing mikrofon. Nima deysiz? Biz aytdi de bulgarlar yok. Ya doğru. Endi bu aka, bu sizga kechigib kelish vaqtida kelmaslik otangizdan o'tgan bu, bilaman. Endi sizga balangizni ko'tar. Burchakka turg'izib qo'yaymi? Ikkinchi qaytarilmaydi. Ha? Ikkinchi qaytarilmaydi. Qaytarilmaydi degan joyingiz. Joyingiz bormi, joy? Hozir yangam oldi uyaltirmaysizmi? Bu safar bunaqa bo'lmasa, xo'pmi? Ye, tovba qildimay. Bo'ldi, eshigini yopilsin. San'atkor sahna chiqdimi? Kechib kelganlar kiritilmasin. Ha, kelmaganlar ham bor, qarang, kelmaganlar ham o'ptekda. Kim kelmagan? Tur olinglar. Kim kelmagan? O'zi starsa bormi yo'qmi? Yo'qmi? Bular starstasi ham yo'q. Starsa tanlash kerak bo'lmasa bu yerda. Starsa tayyorlaylik. Kimni tanlaymiz? Alochilar doim oldi qatorda partada o'tiradi, 6-chi qatorda ham alochilar. Alochilardan? Ha, shu oldingi qatorda. Mana shu kishini aloch qilib starsa qilib tayyorlasak, yaxshimisiz? Sog'ligingiz yaxshimi? Ismi familiyangiz nima? Yana bitta mikrofon bering, bering. Mikrofon tez tez. Qani, qani? Qani? Ismi familiyangizni aytib bering. Mahfuza Xoliqova. Mahfuza xon, Xoliqova, ha? Taniyman bu kishini. Taniysanmi? Bo'lmasa savol, shoshmay tur. Juda ham. Savol beraman sizga. 8 kara 7 nechchi bo'ladi? Bilmayman, o'qimaganman. Nimaga bilmaysiz? Mikrofon beringda, 2 kishi ekansiz. 2 kishi ekan, haqiqatdan ham bo'lmadi. Na qaraganda go'zalligingiz 5 ga tortadi, lekin bilmay ekan. Bo'lmadi. Boshqa tanlaymiz. Ya mana bu yerda bor ekan starsada. Qani? Mana. Ha, boshida sochi yo'g'i alochi bo'ladi, aqlli bo'ladi shu narsa. Mikrofon beringlar. Ayting. 3 kara 5 nechchi? 25. Birinchi sinfdan keyin haydalgan bu yoq maktabdan. Bo'lmaydi. Yana bitta. Mana Davron. Mana Davron Ahmed. Ey, qarsaylar bo'lsin Davron Ahmed. Mana hozir starsamiz bo'ladi. Davay. 1 kara 2 nechchi? 3. 3 ha? 3. Tanish birinchilik bo'lyapti, sezyapsizmi? Mendeleyev jadvalini kim tuzgan? Kim bilmayman deydimi? Ya Mendeleyev deyapti. Ha, Mendeleyev. Ha, bo'ldi, siz bugundan boshlab starsda bo'lasiz. Yaxshi, men deyormadingiz ha. Birinchi men dedi, keyin Deleyev deyordi. Agar adashmasam men bo'laman. Bo'lmasam Davronjon, sizga mana shu kechib keladiganlar hammasini ismi familiyasini bittama-bitta yozib olasizda, keyingi tomoshaga ota-onalarni chaqiramiz, kechib kelganlarni ota-onalar majlisini o'tkazamiz. Esingizda qolsin shu, xo'pmi? Kelishdik. Kelmaganlarga emay qo'yib, ro'yxatni bizga topshirasiz. Shunday. Kechikkanlardan 5000 dan olamiz ishtirok. Shunday. Shuni ham an-anaga kirgizaylik. Rahmat. Qisarsamizga qarsaylar bo'lsin. Rahmat.